Bugun aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish har qachongidan ham muhim ahamiyat kasb etyapti. Bemorlarni qo'llab-quvvatlash, ularni sog'lom turmush tarziga qaytarish uchun zarur choralar ko'rilmoqda. Jumladan, xirurgiya xizmatini transformatsiya qilish, hududlarda jarrohlik amaliyotlari sifatini oshirish va ko'lamini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga muvofiq murakkab jarrohlik amaliyotlari bepul o'tkazilmoqda. Muxbirimiz poytaxtimizdagi bolalar milliy tibbiyot markazidan xabar qiladi. Ayni paytda 11 yoshli bemorda murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazilmoqda. Bu bemorda tug'ma yurak nuqsoni xastaligi, ya'ni yurak qorinchalar aro to'siq nuqsoni mavjud. Hozirda ushbu to'siq qon tomir orqali okkludor yordamida bartaraf etilmoqda. E'tiborli jihati bunda tana kesilmaydi. Ma'lumki, ilgari bunday turdagi jarrohlik amaliyotlari ochiq usulda o'tkazilgan. Tabiiyki, bu bemorning sog'ayishi uchun ma'lum vaqt talab qilgan va bemorlar yillab nazorat ro'yxatida turgan. Endovaskular usuldagi jarrohlik amaliyotida esa bemor qisqa muddat ichida sog'lom hayotga qaytadi va 3 oyda nazorat ro'yxatidan chiqariladi. Bu degani, bemor tug'ma yurak nuqsoni bo'lmagandek sog'lom hayot kechirishi mumkin. Shu kungacha bu bemorga juda ko'p martalar ochiq turdagi operatsiya tavsiya qilingan. Endi bolamiz 11 yosh, ko'p narsani tushunadi. Qattiq oyoq tirab turib olgan. Kelajakda harbiy bo'laman. Menga kesilsa harbiy bo'lmaydi, kestirmayman. Mana bugungi kun orzulari ushalyapti. Bunda bizga son arteriya, son venasidan maxsus kateterlar kirib, yurak ichida angiografiya o'tkaziladi va defekt anatomiyasi aniqlanadi va unga qarab razmer tanlanadi. Hozirgi razmerimiz bizda 4 mm, 6 mm'li okkludor qo'yish planlashtiryapmiz. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi yillarda bolalarda tug'ma yurak nuqsoni kasalligi soni ortib bormoqda. Joriy yilning o'zida mazkur markazga ayni kasallik bilan murojaatlar soni 1400 dan tashkil etgan. Kuniga 4tadan shunday jarrohlik amaliyoti o'tkazilmoqda. Bu operatsiyalarning mohiyati shundaki, tomir orqali kam narkoz berib, tanada hech qanday kesmalarsiz, ko'krak qafasi ochilmagan holatda, sun'iy qon aylanish doirasiga ulamagan holatda bu operatsiyalarni amalga oshiramiz. Bu operatsiyalarda davomiyligi juda ham qisqa. Operatsiyadan keyin yotish kam, erta reabilitatsiya 2 kun, 3 kun davomida uyga javob beriladi va avvalgi hayot faoliyatini davom ettirib ketishi mumkin bolachalarimiz. Shifokorlarning aytishicha, joriy yil hisobidan 500 nafar tug'ma yurak nuqsoni bor bolada bepul jarrohlik amaliyoti o'tkaziladi. 2022 yilda esa 2,5 ming nafar bola mazkur imtiyozdan foydalanishi mumkin. Bu degani 3 ming nafar bola sog'lom hayotga qaytadi. 3 mingta oilaga esa quvonch kiradi. Madina Umarova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.